Assalomu alaykum, bolalar. Mana biz 500 ta bo'lib oldik. Mana bu yerda Miss Korean degan youtuberimiz bor ekan, gamer. Hozir ko'rib qolgandim, videolar juda yaxshi. Siz obuna bo'lib qo'ying. Men ham obuna bo'lib qo'ydim. Men obuna bo'lib qo'ydim. Iltimos, mana shu kanalga obuna bo'lib. Xo'p. Masalan, inshaalloh 50 ta obunachi, 50 ta obunachi bor. Hozir 25 ta obunachilar bor ekan. Xo'p. Ulardan birtasi menman. Mana bunday yozib qo'yganingizdan keyin birinchida chiqib kelishi kerak. Mana videolar hammasi zo'r. Mana bu yerda Free Fire o'ynaganlar va nima mana bu? Ha, FIFA, Roblox o'ynab ko'rganman, juda zo'r. Juda yaxshi, zo'r videolar. O'ylaymanki, obuna bo'lib qo'yasiz. Ham obuna bo'lib qo'yinglar. Sal video qo'ymay qo'ydilar. Oxirgi videolari. Xo'p. Ularga aytib qo'yishim mumkin. Telegramlarga yozaman, aytib qo'yaman. Xo'p. Aytib qo'yaman, videolarni ko'rsangiz zavqlanasiz. Bularni zo'r videolar bor. Xo'p, mana shuncha zo'r videolar bor. Mana hammaga xayr, obuna bo'lib qo'yasizlar xullas deb o'ylayman. Hammaga xayr. Mening kanalimga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmang.